Rasul akram aleyhisselam aytadilar, kim ota-onasinin haqqida Allohni rozi qilgan holatda tong ottirsa, unga ikki jannat eshigi ochiq bo'ladi. Jannatning ikki eshigi ochiq bo'ladi. Kimki ota-onasini haqqida Allohni rozi qilib tunasa, xuddi shunday bo'ladi. Kimki ota-onasining haqqida Allohga osiy bo'lib tong ottirsa, do'zaxning ikki eshigi ochiq bo'ladi. Kimki ota-onasining haqqida Allohga osiy bo'lib tunasa, shu tunda ham unga do'zaxning ikki eshigi ochiq bo'ladi deb Rasululloh marhamat qildilar. Ertalab turganimizda otamiz, onamiz bizdan rozimi? Tunga qadar biz uchun jannatning ikki eshigi ochiq. Ota-onamizni xizmatini qilib, rozi qilib, ota-onamizning haqqida Allohni rozi qilib tunayapmizmi? Shu tunimizda ham biz uchun jannatning ikki eshigi ochiq.